Yana bitta generatorimizni tayyor qilib qo'ydik. Andijon viloyatiga broiler boqadigan akalarga yasab berganmiz. Bundan oldin ham ikkita generator yasab bergandik. Bu uchinchisi. Hamma generatorlarimiz 100% gazda ishlaydi. Ishlatish oson, shovqini past. Simdan ulab tekshirib, 15 kilovatli tinimiz bor. Shunda нагрузка ga beramiz. Soatiga 5 litr propan, 3 kub metan gaz расход qiladi. Agar trubada past давление li gazingiz bo'lsa, soatiga 3 kub. Ya'ni 4,5 ming so'mga 15 kilovat, 18 kilovat toza elektr ishlab chiqarib beradi. Video yo'qolib qolmasligi uchun сохранить qilib, biznesmen tanishlar bo'lsa, jo'natib qo'yamiz. Generatorlarimizga 1 yil garantiya beramiz. Hozirgacha bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki bizda faqat qiziqarli videolar bo'ladi.